Sifatida deb. Xayrulla aka, sizga juda yam katta rahmat. Bu video orqali juda ko'p yoshlar kitob o'qishga qaytdi. Mana bugun sizni o'zingizni kuzatuvlaringiz natijasidan gaplashsak, siz mana bolalar kitob o'qimayapti degan fikrdasiz, adashmasam. Chunki sotuvchi sifatida bugun qanday fikirdasiz? Kitob o'qilishi uchun birinchi bo'lib uyda kutubxona bo'lishi kerak, ota onani o'zi o'qishi kerak. Masalan, erkak kishini ilmi o'zi uchun deyiladi, ayol kishini ilmi jamiyat uchun. Ilmli ayol madrasadir, u jamiyatni va xalqni tarbiya qiladi. Tarbiya qilish tug'ilganidan emas, ona qornidan boshlanadi. Nima uchun? Bu Yevropa olimlari tekshirib ko'rishgan, sinab ko'rishgan. Homilador ayol har kuni farzandiga ertak aytib beradi. Farzand tug'iladi, yana ertak aytishni boshlaydi. "Ona, bu ertakni bilaman", deydi. "Qanaqasiga bilasan?" desa, ona qornidan. Nimaga farzandlarimiz o'qimayapti? Ota onaga qiyos qilishadi. Agar siz farzandingizni yaxshi tarbiya qilmoqchi bo'lsangiz, o'zingizni yaxshi tarbiya qiling. Agar siz kelib ishdan telefon o'ynab o'tirib turib yoki televizor tomosha qilib turib, bolamga o'qing desangiz, o'qimaydi, u sizni qiyosingiz qiladi. Deni Didro ajoyib bir fikr gapirdi: bizning jamiyatimiz o'zgardi, bizda, jamiyatimizda endi hurmatli insonlar boylar va zodagonlar emas, bizda haqiqiy ilm egalari hurmatli inson bo'ldi. Mana shu video bu ko'rsatib berdi, odamlarni charchatdi. Boyagi bolani ko'rdingizmi? U nima, asosan bitta shaharlarni aytib beryapti, u keng fikrlashi yo'q. Nima, uni majburlabdi talabalar. Lekin shu orqali balki bolada ilmga ishtiyoq uyg'otish mumkin. Yo'q, ishtiyoq uyg'otish mumkin, bitta yo'nalish berilyaptida. Ko'za emas, suv bilan to'ldirmang deydi. Talabalar shamchiroqdir, yoqishni o'rganing. Agar ularni yoqishni xohlasangiz, o'zingiz yonishingiz kerak. Media marketing soha, aynan marketing sohasida bugun kitoblarni zamonaviy tendensiyalardan kelib chiqqan holda targ'ibot qilish uchun zamonaviy usullarni qo'llash davri kelmadimikin? Bugun haqiqatda mashhur insonlar va yoshlarimiz aytishdi, mashhur insonlar turli mahsulotlarni reklama qilishyapti, lekin biz kitob reklamasini deyarli ko'rmaymiz, deyarli ko'rmaymiz. Qanaqa Fikrlaringiz qanday bu qilsak bo'ladi borada? shu bo'yicha? Man shu bir joyiga gapiraman. Haqiqatdan zamonaviy texnologiyalar deyildi. Man qizim 6 yoshda, kitob bilan qiziqtirdim, kitobga uncha qiziqmadi haqiqatdan. Keyin YouTubega yozib ko'rdim, YouTubega yozdim alfabet harflari, har xil bir chiroyli videolar bor harflarni o'rgatadigan. Eng ichida yoqqani, o'zimga ham yoqib qoldi, raketa harflarni topadi, A, B, V harflarni topaveradi, topaveradi, sekin raketa yasaladi, oxirida raketa yasab bo'linadi, uchishga tayyorlanadi. Ana. U topgandan xursand bo'ladi, uchganda man uni ko'taraman, xursand bo'lib ketadi. Demak, biz Ko'p boshqacha harflarni ham usulga o'rganib oldi. O'tishimiz kerak. Yo'q, yangi yo'nalishlardan ham foydalanish kerak. Zamon juda ham rivojlanib ketyapti, kundan kunga, soat minutga sayin zamonaviy texnologiyalardan ham foydalanish kerak. Man o'ylab ko'raman, ilm, zamonaviy ilm, o'sha 3D formatlardan foydalanishni boshlashadi, haqiqiy tarixlar haqiqiy ko'rsatib beriladi maktab fanlarida. O'sha Yevropalarda qo'llanib olinibdi haqiqiy o'sha Jaloliddin Manguberdi, haqiqiy janglar anaqalari bolalarga juda ta'sir qiladi bu narsa и ular zamonaviy ilmga, o'sha kitobga yana qiziqib ketishadi shu orqali. Oxirgi marta qaysi kitob o'qidingiz? Assalomu alaykum. Olmos Umarbekov, "Yoz yomg'iri". Nostradamus kitobini o'qidik. Tomas Eriksonni "Atrof to'la ahmoqlar" degan ingliz tilidagi kitobini o'qiyapman. Anbiyolar qissasi. Esimda yo'q, to'g'risi, hozir. Ishqibozmasman dey to'g'risi kitobga. O'qish kitobi o'qidik. Oxirgi marta o'qigan kitobim "Ikki eshik orasi". Yaqinda sotib oldik "Yashamoq" degan kitobni. Holi tugatmadik, lekin endi yaxshi kitob ekan. Bolalarni kitob o'qishga qiziqtirish uchun biz kattalar nima qilishimiz kerak? Birinchi o'zimiz o'qishimiz kerak deb o'ylayman, chunki ota onam uyda kitob o'qishadi va ularga qiziqib biz ham shu kichkinalikdan kitob o'qib katta bo'lganmiz. Biza ularga motivatsiya berib, ularni rag'batlantirishimiz kerak deb o'ylayman. Kitob olib berish kerak ko'proq. Kattalarni o'zi ham kitob o'qib turishi kerak va suhbatlarni asosiy mazmuni shu kitoblar haqida, shu hayot haqida, kitoblardagi hayot haqida bo'lsa yaxshi bo'lardi, chunki oxirgi paytlarda oila davrasida asosan moddiy masalalar, ijtimoiy, maishiy masalalar ko'p muhokama qilinadi. O'zimiz ham ko'proq kitob o'qishimiz kerak, shuning uchun bizga qarab bular ham o'qiydida kitob. Ularni telefondan uzoqlashtirishimiz kerak. Kattalar o'zi ko'proq o'qish kerak kitobni. O'zi ko'proq o'qib namuna bo'lsa, bolalar ham o'qiydi. Bolalar kattalarga qarab o'rnay oladi, chunki oldida kitob o'qisangiz, o'z o'zidan kitobga mehr shakllanadi. Birinchi o'rinda ota ona o'qish kerak. Yoshlik paytidayoq bolani kitobga o'rgatib borish kerak. Telefonga yopishgani qo'ymasdan, bolalar uchun mo'ljallangan bolalar kitoblari bor-ku, shulardan berish kerakda, shularni o'qitib borish kerak. Man shunday deb o'ylayman o'zim. Yapon olimi aytdida: "Siz nima uchun zamonaviy kitoblarni o'qimaysiz? Zamonaviy kitoblar juda chiroyli, yaxshi ko'rsa". Yo'q, to'g'ri, men ham ishonaman zamonaviy kitoblarga, lekin men baribir davrlar sinovidan o'tgan kitoblarni ko'proq yaxshi ko'raman, klassika. Robinzon Kruzo dunyoning Ko'p farzandlarni kitob o'qishiga sababchi bo'lgan. "Приключения Тома Сойера", Geklberi Finni shunaqangi qiziq kitobki, bu kitobni o'qigan bola albatta kitobni ichiga kirib ketadi, u kirmasdan iloji yo'q. Amerika klassikasi hisoblanadi. И yana boya ustozimiz gapirdilar, kitoblar bilan maqtanishni boshlamoqdilar. Bir ustozdan so'rashdida, nima uchun sizni shogirdlaringiz sizdan 10 barobar kamroq bilishadi, lekin sizdan ko'ra mashhurroq, lekin siz ulardan 10 barobar ko'p bilasizu, siz undan mashhurroq emassiz, desa, ustoz bir ajoyib gapir gapirgan ekanlar. Nima degan ekanlar, bilasizmi? "Meni shogirdlarim bilinmoq uchun ilm oldilar, men esa bilmoq uchun ilm oldim." Kitob bu bepul ustozdir, u hech qanday sizdan minnatdorchilik istamaydi. Kitob har daqiqa o'qigan saring senga donolik berib boradi. Kitob u jonlidir, miyasi bor, faqat usti teri qoplangan. Kitob u senga sirli narsalarni jim aytib beradi. Bizda har qanday muammo, insoniyatning har qanday muammolarini faqat kitob yenga oladi. Kitobni eng do'stimiz bilsak, jamiyatimiz, xalqimiz rivojlanadi. Kitobsiz hech qanaqa iloji yo'q. Agar bizning ayollarimiz vaqtlarini kitoblarga sarflasalar, yana Beruniylar, Ibn Sinolar va buyuk insonlar yetishib chiqishiga sababchi bo'lamiz. Rahmat. Oltinga teng fikrlaringiz uchun kattakon rahmat. Bugun mana shu soha yuzasidan, ya'ni kitobga bo'lgan muhabbat yuzasidan o'zimizning subyektiv fikrlarimizni va ekspertlarimizning munosabatlarini eshitdik.